Bu oyda mo'min musulmon inson yana bir narsaga e'tibor berishlik kerakki, mo'min kishi Alloh taolodan xavf qilib, umid qilib tursin. Qilayotgan ibodatlarida, tutayotgan ro'zalarda, qilayotgan yaxshi amallarda. Chunki hech kimga kafolat yo'qdir. Hech kimga kafolat yo'q. Ro'za qabul qilinganmi, ibodatlarimiz, duolarimiz qabul bo'lganmi, buni Alloh biladi. Shuning uchun mo'min odam men qoyillatib qo'ydim, zo'r qilib qo'ydim demasdan, balki Allohim ro'zalarimni qabul qil, ibodatlarimni qabul qil. Ramazonga va'da qilingan ro'zadorlarga, kechalarda tarovih xatmonalarga va'da qilingan ajr azimlardan o'zing meni bebahra qilib qo'ymagin deb doim Allohdan so'rab iltijo qilish kerak. Shuning uchun o'tgan ulug'larimiz Ramazondan keyin deyarli 6 oygacha Allohim tutgan ro'zalarimni qabul ayla, ibodatlarimni qabul qil. Ramazondagi va'da qilgan yaxshiliklardan meni bebahra qilib qo'ymagin, qadr kechalarini topgan, o'zingni rahmatingga, mag'firatingga erishgan, do'zaxingdan ozod bo'lgan bandalaringni qatorida qil. Ro'zadan quruq chiqqanlardan, qadr kechasidan mahrum bo'lganlardan, do'zaxdan ozod bo'lmay qolganlardan qilib qo'ymagin deb duo iltijo qilishar ekan. Hech qachon katta ketmaylik ibodatimizga.